Assalomu alaykum barcha YouTube obunachilari. Mana sizlarga navbatdagi уголок imizni video обзор ini boshladim. Ko'rishinglar mumkin. 430 ga kalta tarafi 230. 4 ta katta pufigi bor, 6 ta bolishi bor. 100% sosna yog'ochda, сиденья lari pampers пружина. 275 ga yana 90 lik xon tushadi bunga. Xonsiz holatida mana shu уголок imizni komplekt, mana shu komplegini 5 million so'mga qilib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, Andijon ichida, shahar ichida доставка miz tekin. Xoni qo'shilib oladigan bo'lsa, 850 ming so'm, 1 milliongacha xonimiz bor. Ko'rishinglar mumkin. Agar xonsiz olaman deydigan bo'lsanglar, mana shu komplektni mana shu turishini 5 million so'mga qilib beramiz. Sig'im, odam sig'imiga keladigan bo'lsak, 13 ta 14 ta odam sig'adi mana shu holatiga. Bolishlari ham 6 dona qilingan. Orqalari ham o'zini materialida. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz. Murojaat qila olasizlar. Ismim Nodirbek. Sizlar bilan doimgidek layk bosishni unutmanglar. Nodirbek ismim. Telegram, WhatsApplarimiz bor, xudo xohlasa.